Tojikiston xalqi, assalomu alaykum. Sizlar uchun alohida video tayyorlayapmiz. Xudo xolasa bugun Hikmat Travel'da rasmiy ofisiga yetib kelganmiz. Umra narxlari qanaqa bo'lyapti? Tojikistondan ham borsak bo'ladimi degan obunachilarimiz uchun bugun Xudo xolasa sizlarga to'liq qilib ma'lumotni yetkazib berishga harakat qilamiz. Sizlar uchun zo'r sharoitlar tayyorlab qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib bittadan like bosib, xudo xolasa kanalimizda yangi bo'lsalaring, obuna bo'lib tursalaring, sizlarga chiroyli videolarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Oxirigacha ko'rib tursalaring, sizlarga to'liqroq ma'lumotni yetkazib beramiz. Abdug'offor aka, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Assalomu alaykum hurmatli tojikistonliklar. Alohida video tayyorlayapmiz aka, tojikistonliklar uchun. Xudo xolasa yangiligim bor dedingiz. Oxirigacha ko'rib tursa aytamizmi aka? Xo'p bo'ladi. Birinchi shart-sharoitlardan tanishtiraylik. O'zi Tojikistondan bemalol umraga borsa bo'ladi. Biz kompaniya orqali. Bemalol borsa bo'laveradi. Zo'r. Xo'p, shart-sharoitlari Xudo xolasa Madina Munavvarada 200-300 metr gastitsamiz uzoqligi. Makka Mukarramada 800 metr, eng yaqini, uzog'i 2 kilometr. Uzog'i 2 kilometr. 2 kilometrdan 800 metrgacha bo'lgan gastitsalarimizni qaysi biri bo'sh bo'lsa o'shanisiga tushadi. Yoki 800 metrlarga tushib qolishi mumkin yoki 2 kilometrgacha. Qaysi biri joyi bo'sh bo'lishiga qarab o'shanaqa. Endi gastitsalarimizda xudo xolasa avtobuslar 24 ga 7 qatnaydi. Haramga borib kelgan. Haramga borib kelgan. Zo'r. Xolasa piyoda borsa bo'ladi, xolasa avtobusda borsa bo'ladi. Avtobusda borsa bo'ladi. Xo'p, endi yeb ichishlariga keladigan bo'lsak, Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Endi Madina Munavvara ziyoratlari, Makka Mukarrama ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati ham bu turimizni o'z ichiga oladi, xudo xolasa. Endi 50 bosh xizmati, xudo xolasa 50 boshimiz aeroportdan iloji boricha billa borib, billa kelishadi. Undan tashqari firma tomonidan kamzil beriladi, so'mka beriladi, bejik beriladi va vizalarini iloji boricha qo'llariga chiqarib beramiz. Aeroportda beriladi. O'zi viza berilmasa ham, lekin pasportini ko'rsatishsa o'zi tayyor bo'ladi. Onlayn tayyor bo'ladi o'zi. Tayyor bo'ladi aslida. Zo'r. Keyin qaytishda xudo xolasa 5 litr zamzam suv ham bonus sifatida beriladi. Bonus yana bitta qo'shib beriladi. Gap yo'q. Xudo xolasa. Endi qo'shni tojikistonliklar, masalan biz rosa reysga ulgib kelmasligimiz mumkin, deyishlari mumkin. Bir kun oldin kelishaveradi yoki o'sha iloji boricha bir kun oldin kelishsa, gastitsalarni gaplashamiz. Gastitsalarga joylaymiz, bir kun damlarini olib, ertasiga uchib ketishaveradi, xudo xolasa. Toshkentdan uchadiganlar bo'lsa Toshkentdan, Farg'onadan uchadiganlar bo'lsa Farg'onadan gastitsalarga joylaymiz. Joylab beriladi. To'lov olinadimi aka ulardan gastitsa uchun? Yo'q. To'lov olinmaydi. Bir kunga bo'lsa to'lov olinmaydi. To'lov olinmaydi. Yo'lda qolib ketishi mumkin, probka bo'lib qolishi mumkin, reysga ulgib kelolmayman deganlar uchun bir kun oldin kelishadi. Gastitsaga borib joylashadi, bemalol damlarini olishadi, keyin aeroportga chiqib uchib ketsa bo'ladi. Zo'r. Gap yo'q aka. Qachonga reyslarimiz bor endi? Xo'p, chislovlarimiz Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reyslarimizni iyul-avgust oylariga reyslar qo'yilgan. Hozir iyul oyining chislovlarini aytib o'taman. Xo'p, iyul oyiga 9-iyul kuni Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha reysimiz bor, 13 bor, 16 bor, 20 bor, 23, 27 va 30-iyul kunlari reyslarimiz bor. Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reysimiz. Har 2 kun, 3 kunda birida bor ekan. Bor. Buni narxini Tojikiston uchun $1010 qilib beramiz. Toshkentdan Toshkent Jidda primoy reysimiz. To'g'ridan-to'g'ri reys. $1010. $1010. Xo'p, yo vodiydan ketamiz, bizga vodiy yaqin deydiganlar uchun Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reysimiz ham bor. Bu reyslarimizga ham avgust-iyul oylariga qo'yilgan. Iyul oyining chislovlarini aytib o'taman. 10-kuni bor, 14-iyul kuni bor, 17-iyul, 21, 24, 28, 31-iyul kunlari reyslarimiz qo'yilgan. Buni narxini $1035 qilib beramiz. $1035. Vodiydagi. Farg'ona Jidda primoy reysimiz. To'g'ridan-to'g'ri bo'ladi. Farg'ona xalqaro aeroportidan uchiladi, xudo xolasa. Toshkentdagi Toshkent xalqaro aeroportidan uchiladi, xudo xolasa. Gap yo'q. Bemalol shu nomerlarda Telegramlarimiz bor, WhatsApp bor. Aloqaga chiqinglar, gaplashamiz, tushuntiramiz. Xudo xolasa chegaradan o'tib, kesalaring, lokatsiyalar tashab beramiz. Kelib, shu bir kun damlaringni olib gastitsada, ertasiga chiqib aeroportga borib uchib ketaverasizlar, xudo xolasa. Zo'r. Men o'zim Tojikistondaman, baqa kelaman, ofislaring qayerda bor deganlar uchun aka o'zim to'liq o'qimoqchiman deganlarga to'liq qilib. Ofislarimiz Farg'onada bor, Andijonda bor, Toshkentda bor. Xolasa ofisimizga kelsin. Ofisga kelsa bo'ladi.
Misol mana ertaga keladigan bo'lsa, indinga uchadigan reys bo'ladigan bo'lsa, ertaga kelishadi, ofisga boradi, to'lovini qiladi yoki to'liq qiladi yokida qanaqadir zakolat beradi. Zakolat bergandan keyin gostinitsiyaga borib joylashadi. Joylashgandan keyin aeroportga borgandan keyin qolgan to'lovni amalga oshirsa bo'ladi. Bo'laveradi. Uni ustidan muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Zo'r imkoniyat bo'ldi, xudo xolasa. Ulgurib qolinglar. Pastda nomerlar turibdi. Telegram, WhatsApp hamma narsa bor. Sizlarga qanaqadir savollaring bo'ladigan bo'lsa, yanada to'liqroq javob berishga harakat qilamiz. Sizlar uchun xudo xolasa litsenziyaga ega kompaniya Hikmat Travel yana bir marta qaytarib aytib qo'yapman. Bemalol litsenziyani ham kelib tekshirib olsalaring bo'ladi, xudo xolasa. Rasmiy ofislariga, kassalariga to'lov qilishlaring mumkin. Xudo xolasa, menimcha Tojikiston aholisi uchun zo'r yangiligimiz bo'ldi. Shu yangilik uchun ham bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xolasa sizlarga zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha